Ramazonda iftorligi u saharliklarga somsadan ham zo'r ketadigan piyozli qatlama retsepti. To'liq retseptni video tagida yozib qoldiraman. Un, дрожжи, tuz, suv solamiz va xamir qoramiz. Xamir oson yoyilishi uchun tindirishga olib qo'yamiz. Начинка si uchun tovaga yog' solib, piyozimizga tuz sepib, o'lgunicha qovurib olamiz. Piyozni tovadan ko'tarib, issiq paytda ko'k piyozni solamiz. Tingan xamirimizni uqlov yordamida yupqa qilib, katta qilib yoyib olamiz. Patir mazali bo'lishi uchun xona haroratida yumshab turgan anchor saryolaridan surtamiz. Ustidan piyozli начинка mizni yoyib, ko'rsatilgandek qilib o'rab olamiz. Piyoz hamda ko'k piyoz qanchalik ko'p bo'lsa, shunchalik mazali bo'ladi. Xamirni uqlovdan ajratamiz, ko'rsatilgandek qilib tortib-tortib o'raymiz va paketga solib, 2 soatga холодильник ka yuboramiz. Biroz qotib olsa, kesish ham, yoyish ham oson bo'ladi. Kesib olgan xamirni ikki pergament o'rtasiga qo'yib, chiroyli qilib yoyib olamiz. Ustiga tuxum sarig'i surib, pechda pishirib olamiz. Qarsildab patirlarimiz tayyor. Retsept yoqqan bo'lsa, notirangizni duo qilishni unutmang.